Mana gaylarimizga yangi jezel keldi, mana. Mana sivistoklari bilan. Davlatimizga rahmat, mana. Yonmayapti-ku? UzAuto Motors yangi xalqaro GM standartlari asosida ishlashga o'tadi. UzAuto mijozlar tomonidan bildirilgan fikrlar va mulohazalar bilan ishlashni davom ettirmoqda va ijobiy tomonga o'zgarishlar qilish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solyapti. GM kompaniyasidagi hamkorlar bilan samarali ishlar olib borildi. Natijada UzAuto Motors rasman sifat standartlari sertifikatini qo'lga kiritdi. Bu haqda UzAuto sanoat aksidorlik jamiyati axborot xizmati xabar bergan. Sifat standartlariga bo'lgan talabning oshishi barcha Chevrolet modellariga bevosita ta'sir qiladi. O'z navbatida UzAuto Motors yangi xalqaro GM standartlari asosida ishlashga, shuningdek mijozlar e'tiborini jalb qilish tamoyillariga muvofiq ishlab chiqarishda barcha zarur modernizatsiya jarayonlarini amalga oshirish uchun 2021 yil yanvar oyida sakkizavod faoliyatini vaqtincha to'xtatishi rejalashtirilgan. Hasanboy Do'smatov raqibini birinchi raunddayoq ringga qulatdi. Hasanboy Do'smatov Moskva shahrida bo'lib o'tgan boks kechasida professional ringdagi ikkinchi jangini o'tkazdi. Ushbu jangda Hasanboyga Rossiya nomidan ringga ko'tarilgan asl o'zbekistonlik Odiljon Sotkinov raqiblik qildi. Hasanboy jangning birinchi raundidayoq raqibini 4 bor nokdaun holatiga tushirdi. Holat takrorlanavergach hakam jangni to'xtatdi. Shu tariqa Hasanboy professional boksdagi ikkinchi jangini ham muddatidan avvalgi g'alaba bilan yakunladi. Eron AQShning ehtimoliy raketa zarbalariga tayyorgarlik ko'rmoqda. AQShning ehtimoliy raketa zarbalarini kutayotgan Eron ядровий объектлари yaqinida qo'shimcha tarzda ҳаво ҳужумидан мудофаа кучларини жойлаштирмоқда. Bu haqda o'z manbalariga tayanib Kuvaytning gazetalari xabar berdi. Xabarda aytilishicha Eron kutilmagan harbiy hodisalarga ehtiyot chorasi sifatida ядровий объектларни ҳаво ҳужумидан himoya qilinishini kuchaytirmoqda. Qayd etilishicha prezident Trampning Oq uyni tark etish oldidan har qanday holat yuz berishi mumkin. Manbalarning so'zlariga ko'ra, Islom inqilobi muhofizlar korpusi fardo ядровий объекти yaqinida Rossiyaning havo hujumidan mudofaa tizimiga qo'shimcha ravishda Bavariya 373 majmuasini joylashtirgan. Xalqaro atom energiyasi agentligining ma'lumotlariga ko'ra, Eron hududida jami 17 ta ядровий объект mavjud. Dushanba kuni AQSh qurolli kuchlari markaziy qo'mondonligi 154 dona qanotli raketalarni joylashtirgan zarba beruvchi suvosti kemasi Force korpusi akvatoriyasiga kirib kelganini ma'lum qildi. Bundan tashqari arab manbalarining ma'lumot berishicha, shuningdek, qanotli raketalar bilan jihozlangan Isroil suvosti kemasi ham Force korpusiga kirgan. Shavkat Mirziyoyev bugun yoshlar bilan uchrashadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bugun O'zbekiston yoshlari forumida ishtirok etadi. Mamlakatimiz tarixida ilk marta o'tkazilayotgan ushbu yirik tadbirni tashkil etish tashabbusi davlatimiz rahbari tomonidan shu yil 20-noyabr kuni ilgari surilgan edi. 18-dekabr kuni Toshkent shahrida boshlangan forum tadbirlari yanada keng ko'lam kasb etib, yurtimizning barcha shahar va tumanlarida bo'lib o'tdi. Yoshlarimiz vazir va hokimlar bilan ochiq muloqot qilish, hokimiyat va boshqaruv organlarining boshqa vakillari bilan uchrashish, yetakchi ekspert va jamoatchilik faollari bilan muhokamalarda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bugungi tadbir O'zbekiston yoshlari forumining mantiqiy yakuni bo'ldi. Prezident forumda nutq so'zlaydi va yoshlar bilan muloqot qiladi. Tadbirning o'zida 3300 nafardan ziyod, shuningdek hududlardagi studiyalarda 26000 nafar yigit-qiz qatnashishi kutilmoqda. 2021 yil 4 yanvardan ID kartalar berish boshlanadi. 2021 yilning 4 yanvaridan O'zbekistonda ID kartalar berish va biometrik pasportlarni shunday kartalarga almashtirish boshlanadi. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ulug'bek Mirzaqambarov ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, ID kartalarni olish uchun hech qanday maxsus hujjatlar talab etilmaydi, faqat pasport, ariza va davlat boji bazaviy hisoblash miqdorining 89% to'lanishi lozim. Shuningdek, ID karta bir ish kunida beriladi. Doimiy yashash manzilida ro'yxatdan o'tish o'zgargan taqdirda kartani almashtirish talab etilmaydi. Shu bilan birga fuqaro ID karta olish uchun biometrik pasport kabi ro'yxatdan o'tgan joyga borishi shart emas. Masalan, propiskasi boshqa viloyatda bo'lgan fuqaro Toshkentda ham ID karta olishi mumkin. ID karta fuqarolarga quyidagi amal qilish muddatlariga beriladi: tug'ilgan kunidan boshlab 1 yoshgacha 2 yil muddatga,
1 yoshdan 16 yoshgacha 5 yil muddatga, 16 yoshdan oshgan shaxslarga 10 yil muddatga. Fuqaro 14 yoshdan boshlab ID karta rasmiylashtirishda barmoq izlarini topshirishi shart. Biometrik pasportlar hamda yashash guvohnomalari ID kartalarga quyidagi muddatlarda almashtiriladi. 1-chi bosqich 2021 yil 1 yanvardan 2022 yil 31 dekabrgacha ixtiyoriylik asosida. 2-chi bosqich 2023 yil 1 yanvardan 2029 yil 31 dekabrgacha majburiy tartibda almashtiriladi. O'zbekiston fuqarosining 2011 yilgi namunadagi biometrik pasporti 2030 yil 1 yanvardan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. Suriya Isroil raketalarini urib tushirdi. Suriyaning havo hujumlariga qarshi mudofaasi Xama viloyatining g'arbiy qismida Isroil harbiylari tomonidan otilgan raketalarning aksariyatini urib tushirishga muvaffaq bo'ldi. Bizning havo hujumidan mudofaa tizimimiz dushman raketalarini o'qqa tutib, ularning aksariyatini urib tushirdi, deyiladi xabarda. Vazirlik ma'lumotlariga ko'ra, zarba Livan havo hududidan berilgan. Mudofaa vazirligi aniqlik kiritishicha, hujum obyekti Masyaf shahri yaqinidagi tadqiqot markazi bo'lishi mumkin. Hozircha qurbonlar haqida ma'lumot yo'q. Avvalroq 25 noyabr kuni Isroil armiyasi Galant tepaliklaridan Damashqning janubiga havo hujumini uyushtirgan. Bu galgi kabi zarbalarning aksariyati havo hujumiga qarshi mudofaa tizimlari tomonidan qaytarilgan. Putinning shaxsiy hayoti. Rossiyaliklar tugul butun dunyoning odamlariga qiziq, chunki Vladimir Putin juda sirli va ajabtovur hayot kechiradiki, barchani birday qiziqtiradi. Shuning uchun ham prezident matbuot kotibi Dmitriy Peskovni boshda tez-tez qotirib turishadi. Vladimir Putinning so'nggi press-konferensiyasidan keyin yana Peskovni o'rtaga olishdi. Komandir haqida gapirib berdi deyishdi. Rostini aytsam, dedi Peskov bu safar ochiqchasiga, Putin juda yaxshi bobo emas, sababi u davlatning mas'uliyati o'ta yuqori odami. Uzukun ishda uning ikkita qizi borligini yaxshi bilasizlar, yana ikkita nabirasi ham bor. O'sha nabiralarga ertaga aytib berish kerak, erkalash kerak, ot bo'lish kerak, birgalashib yugurish kerak. Lekin bularni u qilmaydi. Mana shu bilganlarim, dedi matbuot kotibi. Pugachyova endi siyosat bilan shug'ullanmoqchimi? Showmen Maksim Galkin Instagramdagi sahifasi orqali rafiqasi qo'shiqchi Alla Pugachyovaning Davlat Dumasiga nomzodi ko'rsatilishi haqidagi mishmishlarga javob qaytardi. Birinchidan, bu haqda bizga hech kim qo'ng'iroq qilmadi. Ikkinchidan, agar ular shunday qilishmoqchi bo'lishsa ham, men bir gapni aytib qo'yay. Alla hech qanday saylovlarda qatnashmaydi va hech qanday Davlat Dumasiga bormoqchi emas, degan Galkin. Uning so'zlariga ko'ra, Pugachyova Davlat Dumasiga nomzod bo'lishni istamasligi haqida Galkinga ma'lum qilgan. Avvalroq gazetalarda Davlat Dumasiga nomzodlar ro'yxatida Alla Pugachyova, Pavel Volya, qo'shiqchi Valeriya va boshqa taniqli odamlar borligi haqida xabar qilingan edi. Habib Nurmagomedovga yil jangchisi unvoni berilmadi. Mualliflar yil jangchilarini tanladi. Bu haqda ommabop nashrining saytida xabar berildi. Tahririyatlarning fikriga ko'ra, braziliyalik Davison Figueredo o'tib borayotgan yilda o'zini eng yorqin namoyon etgan sportchi hisoblanadi. Shu tariqa 2020 yilning kuzida yana bir bor unvonni himoya qilib, vazn toifasidan qat'iy nazar, tashkilot reytingida birinchi o'ringa ko'tarilgan rossiyalik Habib Nurmagomedovga yil jangchisi degan unvon berilmadi. 23 dekabr kuni tahririyat alqiniga ko'ra eng yaxshi jangni taqdim etdi. Portal mualliflari xitoylik Veylet Jan bilan Polsha vakili Yanna Yenjechik o'rtasidagi uchrashuvni maqbul ko'rishdi. 33 yoshli Figueredo Nurmagomedovdan farqli o'laroq 2020 yilda 4 marta oktagonga chiqdi. Iyul oyida braziliyalik eng yengil vaznda chempionlik kamarini qo'lga kiritdi. Shundan so'ng u 2 marta unvonini himoya qilishga ulgurdi. Figueredo hisobida 20 g'alaba va bitta mag'lubiyat bor. Nurmagomedovni 2020 yilning asosiy sport yulduzi sifatida tan olishmoqda. Kuzda u amerikalik Justin Gaethje bilan to'qnashib, faoliyati davomidagi 29-g'alabasini nishonladi. Shundan so'ng sportni tark etishini e'lon qildi.